Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Hozir bizda bitta yangi obyektimiz, Novostroyka Gabusta kvartira, shahar markazida joylashgan. Shunda Oybek metroni yonida, go'sht kafeni tepasida joylashgan. 151 kvadrat, 3-chi qavat. Hozir mana bu prixoshkamiz bo'ldi. Bitta katta hol. Mana bu kirib kelish главный вход. Keyin endi xonalarni hozir birma-bir ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerda bitta zalimiz bo'ldi. Bu yerda bitta katta zal. Bu kvartiramizni hamma mana shu ko'rayotgan mebel texnikalaringizlar bilan sotiladi. Bu yerda mana shu hamma narsasi qoladi. Ko'rayotganingizdek, remont egalari uyi o'zi uchun qilgan, sotish uchun emas. Bu kirganimizda bitta zal bo'ldi. Keyin bu yerda bitta общий санузел. Sanuzelimizde mana bu yerda dush va ya bu vannik bu yerda mana tazalar bilan qo'yilgan bu yerda. Keyin mana mana shu kafilli joylarimiz hammasi hamma yo chopli pol. Keyin bu yerda bitta oshxonamiz, oshxona ham bitta katta oshxona. Bemalol ovqatlanib o'tiradigan va ovqat tayyorlaydigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Bu mana bitta oshxonamiz bo'ldi. Endi keyingi xonaga o'tamiz. Bu yerda bitta prachichna komnata qoldirilgan bu yerda. Keyingi xonamiz bo'lsa, bitta spalya, bu yerda xona. Bu yerda spalniyamiz ham, mana jihozlari bilan konditsioner, televizor, hamma narsasi qo'yilgan. Bu bitta spalniya. 151 kvadrat, 4 ta xonaga bo'lingan, bitta katta hol va bitta oshxonasi ham bor undan tashqari. Keyingi xonamiz bu yerda bolalar xonasi, detskaya bo'ldi. O'ziga bitta mana unaqa dars qiladigan stol stulli qilingan. Keyin bolalar yotoqxonasi. Bu yerda mana bitta stroyning shkaflari ham qilingan. Bu 3-chi xonamiz edi. Endi 4-chi xonamizga kiramiz. Bu yerda 4-chi xonamiz roditelskaya spalni. Bu yerda mana ota-onalar xonasi. Bu yotoqxonamizni o'zini ichida sanuzel va garderobni xonasi bor. Hozir ularni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerda mana ko'rayotganingizdek bitta o'tiradigan joy va yotoq, yotoqxona. Bu xonamizda ham konditsioner, televizor, hamma narsalar qo'yilgan. Ya'ni bu kvartiramiz mebel texnika mana shu hamma narsasi bilan sotiladi. Juda chiroyli kvartiramiz, juda chiroyli chiqqan mebellari bilan juda shunaqa ochib turibdi. Hammamizga nasib qilsin mana shunaqa kvartiralardan. Hozir endi bu yerda o'zini sanuzeli bor, uni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerda mana ko'rayotganingizdek bitta katta sanuzel. Bitta katta sanuzel, bu yerda mana sushilkalari. Bu spalniyamizdan o'zini sanuzeli. Keyin bu yerda bitta mana garderobning xonasi bor deb o'tdi. Bu yerda shu mana spalniyamizni kirish taraf. Metro Oybekda joylashgan, orientir o'sha go'sht tepasida, shundoq Gabus Novostroykada 4 xona, 151 kvadrat. Remont mebel texnikalari bilan
sotilyapti. Real Estate Murod, nomerimiz 90 806 40 40. Bu kvartiramizni narxi 320 ming deyilyapti. Yana ozgincha o'tib beradigan joy bor. Telefon qo'rasizlar, xizmatlar bo'lsa, nomerimiz 90 806 40 40. Hammaga rahmat. Videoni oxirigacha ko'rgan hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Video yoqqan bo'lsa, tanish bilishlar bilan podelitsiya qilinishni unutmanglar. Balki bu tanishinglar mana shunaqa kvartira qidirib yurgan bo'lishi mumkin. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.